Bundan 6 aylar muqaddam İstanbul'dan Moskva'ya uçayotgan samolyot o'rindig'idagi jurnalda Moskva'daki 7 opa singil deb ataladigan Stalincha mahobatli binolar 7ligi loyihasi AQSh arxitekturasidan o'g'irlangani haqidagi qiziq bir maqolani o'qib qoldim. Undan ko'p o'tmay Hindistonga qilgan safarimizda Mumbai shahrida ham xuddi shunday me'moriy uslubda qurilgan Eros Cinema binosiga ko'zim tushdi. Hayron bo'ldim. Agar sobiq ittifoq AQShdan bu loyihalarni o'g'irlagan bo'lsa, xuddi shunga o'xshash arxitektura Hindistonga qayerdan kelib qoldi degan savol tug'ildi. Boshqa ishlar bilan chalg'ib bu savolga javob topishni unutibman. Milliy xavfsizlik xizmatining Toshkentdagi sobiq binosi o'rnida qurilishi mo'jallanayotgan Radisson Blue mehmonxonasining suratlari yaqindagina ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgach, o'sha esdan chiqib qolib ketgan qiziq savollar yana qayta tug'ildi. Chunki bu mehmonxona loyihasi ham aynan Stalinning opa-singillariga juda o'xshaydi. New York, Moskva, Mumbai, Toshkent. Kim kimdan ko'chirgan yoki ilhomlangan? Bu fikrlar qanchalik asosli ekanligini o'rganib, ushbu ma'lumotlarimizni sizlar bilan ham bo'lishni istadik. Keling, hammasini bir boshdan boshlaymiz. O'tgan asrning 40-yillari oxirida Moskvaning turli nuqtalarida me'moriy yechimlari bir-biriga juda o'xshash bo'lgan 8 ta osmono'par binolar qurilishi boshlanadi. Bu bilan Stalin sobiq ittifoqning kuch va taraqqiyotini, hokimiyatning siyosiy irodasini namoyish etib, hech kimdan kam emasligini dunyoga ko'z-ko'z qilmoqchi bo'ladi. Biroq siyosiy maqtanchoqlik oqibatida o'sha yillarda Moskvadagi uy-joylar qurilishlari ko'lami keskin kamayib, sekinlashib qoladi. Chunki qurilish xarajatlarining asosiy qismi mazkur binolarga sarflanardi. Bu esa xazinani anchagina charchatib qo'ydi. Samolyot bortidagi men o'qigan jurnalda shunday deyilgandi. 1953 yil. Bugungi Moskva Davlat Universiteti, Tashqi ishlar vazirligi va Qizil darvoza ma'muriy binolarining foydalanishga topshirilishida ishtirok etish uchun kelgan sobiq ittifoq rahbari ularning AQSh osmonoparlariga juda o'xshash bo'lib qolganidan norozi bo'ladi. Va qanday bo'lsa ham binolarni o'zgartirib, ularga sovetcha ruh berish bo'yicha me'morlarga topshiriq yuklaydi. Haqiqatan ham ularning arxitekturasi kichik elementlarigacha 30-yillarda Nyu-Yorkda qurilgan Empire State Building va Chrysler Building inshootlariga juda o'xshash edi. Bu o'g'irlik esa Stalinning jahlini chiqaradi. Chunki o'zi Qo'shma Shtatlarga ko'z-ko'z qilish uchun qurilayotgan binolar uyoqnikiga o'xshab qolsa, sobiq ittifoqning kulgiga qolib ketishi tayin edi. Qurilishlar yakunlangan, unga katta o'zgartirishlar kiritish esa amri mahol. Qo'shimcha vaqt va byudjetdan yana katta xarajatlarni keltirib chiqarardi. Shu sababli arxitektorlar o'ylay-o'ylay binolarning markaziy qismidagi minoralar uchiga sobiq ittifoq ramzi bo'lgan 5 qirrali yulduzlarni o'rnatib chiqish bilan yechim topgandek bo'lishadi. Bundan Stalin qoniqadimi yo'qmi? Endi buning qizig'i yo'q edi. Chunki u o'sha yili 10 mart kunida vafot etadi. Shu bilan 8tadan 7tasi qurilishga ulgurgan Stalin osmonoparlari davri tugaydi va loyihadagi 8-chi bino, Rossiya mehmonxonasi qurilishi chala qolib ketadi. Va shundan so'ng Xrushchev davrida butun dunyo o'ta zerikarli va oddiy deya baholaydigan sovetcha binolar qurilishi boshlanib ketadi, deyilgandi maqolada. To'g'ri, Stalin maqsadiga yetadi. Chunki undan qolgan osmonoparlar davlat g'aznasiga anchagina jabr bo'lgan bo'lsa-da, 90-yillargacha Yevropaning eng baland binolari sifatida baholanib keladi. Xo'sh, ularning loyihasi rostdan ham o'g'irlanganmidi? Bu juda bahsli savol. 50-yillargacha sobiq ittifoqda bu turdagi inshootlar umuman qurilmagani, 7 opa singil binolarining 1920-chi, 1930-chi yillarda qad rostlagan AQSh osmonoparlariga juda o'xshashligi loyihalardan ko'chirishlar bo'lgani ehtimolini oshiradi. Chunki SSSR davrida nafaqat qurilish, balki sanoat va ilm fanda ham ittifoqdagi ko'plab ixtirolar g'arbdan nusxalanganini inkor qilib bo'lmaydi. Boshqa ma'lumotlarni ko'rib chiqamiz. Biz so'zlayotgan binolar Art Deco, ya'ni dekorativ san'at uslubida qurilgan bo'lib, bu imzo aslida AQShniki ham emas. Yorqin ranglar, yuqori geometrik aniqlik, o'ziga jalb qiluvchi hashamatli bezaklar va mahobatli ko'rinishni o'zida jamlagan bu me'moriy yo'nalish 1900-yillarning boshida Fransiyada paydo bo'ladi va 2-chi jahon urushi davrigacha Yevropada gullab-yashnaydi. Hindistonning Mumbai megapolisidagi biz uchratib qolgan Art Deco Eros Cinema inshooti ham 1938-yilda qurilganini hisobga olsa, bu uslub o'sha davrda olamshumul urfga aylanganidan darak berishi mumkin. Sobiq ittifoqiga esa bu me'moriy an'ana biroz kechroq, ya'ni 2-chi jahon urushidan keyin kirib keladi. Ba'zi manbalar ularning ko'chirilganini yozsa, ba'zilari umumiy arxitektura tendensiyalaridan ilhomlanib yaratilganiga urg'u berishadi.
umuman olganda shaharlarda o'zining haybati bilan boshqa inshootlardan ajralib turadigan dekorativ san'at binolari bugun faqatgina Moskvada emas, balki dunyoning ko'plab boshqa shaharlarida ham shaharlar ko'rkiga ko'r qo'shib turibdi. Bularga Varshavadagi madaniyat va fan saroyi, Rigadagi Fanlar Akademiyasi, Buxarestdagi Erkin Matbuot uyi, Pragadagi Do'stlik mehmonxonasi va Ostonadagi Triumf minorasini misol qilish mumkin. Ana endi Toshkentimizga qaytsak. Davlat xavfsizlik xizmatining poytaxt markazidagi sobiq binosi o'rniga tushishi reja qilinayotgan Radisson Blue mehmonxonasi ham zamonaviyroq ko'rinishdagi Art Deco uslubida bo'lishi kutilyapti. Har holda tarqalgan suratlardan shunday xulosa qilsa bo'ladi. Inshoot loyihasi boshqa davlatlarning dekorativ san'at namunalaridan ilhomlanganmi, bunisi bizga qorong'u. Ammo shunisi aniqki, Moskvadagi Radisson Blue avvalgi Ukraina mehmonxonasi bo'lgan bino ham Stalincha Art Deco'lardan biri hisoblanadi. Bu haqda siz nima deb o'ylaysiz? Biz uchun qiziq bo'lgan fikrlaringizni izohlarda kutib qolamiz.